Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan o'tgan yilda teng imtihonda tushgan mana bu misol ismini ko'rib o'tamiz. Demak, muntazam uchburchak berilgan, tomoni 8 ga teng bo'lgan muntazam uchburchak va uning uchlarini markaz qilib 3 ta aylana chizilgan va bu aylanalar radiuslari bir xil, bir-biriga teng aylanalar chizilgan o'rtoqlar. Bo'yalgan soha yuzini bizdan topishimiz so'ralgan edi. Demak, muntazam uchburchakda har bir tomoni 8 dan bo'lsa va aylanalar bir-biriga teng, mana bular markaz bo'lsa, aylanalarning radiusi o'rtoqlar 4 dan bo'lib qoladi. 4, bu yog'i ham 4, bu yog'i ham 4. Mana aylanalarning radiusi 4 dan bo'lib qoladi. Va muntazam uchburchakda har bitta tomoni 8 dan. Endi bu yuzani topish uchun nima qilamiz o'rtoqlar? Bu yuzani topish uchun muntazam uchburchak yuzasidan 3 ta mana bu doiraviy sektor yuzasini ayirib tashlaymiz. Demak, muntazam uchburchak yuzasidan 3 ta doiraviy sektor yuzini ayirib tashlasak, o'rtadagi bo'yalgan soha yuzi chiqadi. Muntazam uchburchak yuzi bilasizlar qanday topilishini. Demak, ildiz ostida 3 a kvadrat taqsim 4 formuladan topiladi. Tomoni 8 deyapti. Demak, ildiz ostida 3 ko'paytirilgan 8 ning kvadrati taqsim 4. 64 4 ga bo'lsak 16 ildiz ostida 3 bo'lar ekan. Muntazam uchburchak yuzi. Muntazam uchburchak yuzi. Endi muntazam uchburchakda har bir burchak 60 gradusdan bo'ladi, bilasizlar. Bu 3 ta doiraviy sektor bir-biriga teng. Demak, doiraviy sektorning yuzi qanday topilardi? Alfa ko'paytirilgan radius kvadrat taqsim 2 formuladan topilar edi. Alfa bu yerda 60 gradus, ya'ni pi taqsim 3. Demak, pi taqsim 3 ko'paytiruv. Radiusimiz 4, 4 ning kvadrati taqsim 2. 4 ning kvadrati 16, 16 ning 2 qisqarsa 8. Pi ga ko'paytirilsa, demak 8 pi taqsim 3. Bitta doiraviy sektorning yuzi 8 pi taqsim 3 bo'lsa, shunaqa sektordan 3 ta bor. 3 ga ko'paytiramiz. Demak, 8 pi taqsim 3 ni. Demak, bizda hosil bo'ladi 8 pi. 3 lar qisqarib ketsa. Demak, mana bu 3 ta doiraviy sektorda yig'indisi 8 pi bo'lar ekan. 3 burchakning yuzi 16 ildiz ostida 3. Demak, o'sha 16 ildiz ostida 3 dan 8 pi ni ayirib tashlasak, demak, o'rtadagi bo'yalgan soha yuzi chiqadi o'rtoqlar. Demak, bu bo'yalgan soha yuzi 16 ildiz ostida 3 minus 8 pi ga teng. Video tushunarli bo'ldi degan umid etamiz. Bu videoni yaqinda imtihon topshiradigan yaqinlaringizga jo'natib qo'ying.